Assalomu alaykum uchastiklar. Bugun mana Gentramizga video registrator, rul. Va orqa stop qo'yildi. Mali bu pultusini olib edik. Bu Nexus'imiz yangi salondan chiqqan. Прям трейд-ин центр Uzavto'dan yangi mashina olib chiqib berishdi. Ertaga xudo xohlasa salon освещения, видеорегистратор, колонка, hammasi установка qilinadi. Hammani taklif qilamiz. Kimda qanaqa mashina bo'lsa, bemalol kelaveringlar. Hammasi elektrika bo'yicha muammo bo'lmaydi, sinovka.